Yetdim. Ko'koshda o'zimizni государственный klinikaga yotkizdirishdi. Eng zo'r klinikaga yotkizdirishdi. Judayam palatalari go'zallikda, hamma yo'g'i go'zallikda, katta katta professorlarni qo'lida, nazoratida. Xudoyimga ming qatla shukur, u добиться qildik, yotkizdirildi. Kim deb o'ylaysizlar, bu hammasini организовать qildi? Oldida atrofida "Vayda" deyayotganlar emas. Munisa Rizayeva организовать qilib, hammasini joylashtirib, yotkizdirib, hammasi go'zallikda, doktor nazoratlarida ertadan уже protseduralar boshlandi. Boshlanadi, Xudo xohlasa, 1 oy, 1,5 oy ichida Ko'kosh o'zi история lar yozib, o'zi efirga chiqib, o'zi intervyu berib, hammasini boshdan oyoq aytib beradi. Shu kasofat частный klinikalarga borib hech narsa qildirmanglar. Men hech qachon doktorlarni yomon deb chiqmayman. Men именно частный klinikadagi o'shlarda aytdim. Mana bu Med Plus degan programma, bu eng медицинский programmani qimmati hisoblanadi. Biz Shohmed Centerda ishlaganimda mana shu programmani qo'yganmiz. Davlatimizda hamma narsa kompyuterlashgan, programma qilingan. Vrachlarni xonasiga e'tibor beringlar. O'shaning uchun biron bir vrach, biron bir xodimni yomonlashdan oldin, o'sha yerda yurtni yomonlashdan oldin ayrim odamlarni o'zini yomonlash kerak. Lekin mana davlatimiz shunaqa chiroyli sharoit qilib qo'yganlar. Hozir qarab, har bitta xonasidan Turkiya ham orqada qoladi, Amerika ham orqada qoladi. Xonalarni sterilizatsiyasi, bizani уже kirgizishmayapti. Mana shundan hozir mana bundoq qo'yamiz, hozir joylashtirib chiqib ketamiz. Xullas, hamma yoq kompyuterlashgan, programmalar qilingan. Mana shu gapim sizlarga shu, faqat davlat больница siga kelinglar, boshqa gap yo'q. Ovqatlanadigan joylarni ko'rasizlarmi? Sizlarga bitta ko'rsatib beraman. O'sha частный klinikada, qassobxonada ishlayotganlarni aytdim. O'zini o'likka solib, bugun ham полный расход larini to'layman, kerak bo'lsa notariusdan borib hamma yo'q qilib beraman, unaqa qilib beraman, bunaqa qilib beraman, yuringlar, notariusga borib yozib beraman, расход larini to'layman, hammasini to'layman deb notariusga borishsa, "Hozir pasportimni olib chiqay" deb uyiga qochib chiqib ketib, qaytib chiqmadi. Ko'kosh jonidan to'yib ketib, "Charchadim men уже, o'zimni pulimga лучше davolanaman" dedi. Munisa opa kelib, абсолютно государственный klinikamizda professorlarni qo'lida Munisa opa orqali абсолютно бесплатно пересадка кожа qilinar ekan, hamma yo'g'i qilinib, Xudo xohlasa, duo qilib tursanglar, 2 oyda Ko'kosh o'zi chiqib, hamma yo'qni подробно sizlarga aytib beradi. Мозолить qilmasdan bu temani tugatish payti keldi degan umiddaman. И blogerlarga, ba'zi birani Jasjan, Amirxon va boshqa blogerlarga tegishli, iltimos, беспокоить qilmanglar kelib Ko'koshda. Mana davlat больница si qanaqa ko'rinishda. Bu davlat больница si. Man sizlarga ожидаемый sini ko'rsatyapman. Mana bloklarni ko'ringlar. Mana qaranglar. Ko'kosh уже charchab ketdi, уже jonidan to'yib ketdi mana bu mish mish ig'vo gap, piar, u budan. Dam olsin bechora qiz, to'xtataylik. Bugundan boshlab Ko'kosh yaxshi qo'llarda, Xudo xohlasa, 1 oy, 1,5 oy ichida oyoqqa turib ketib, yaralari bitgandan keyin o'zi chiqib hammasini gapirib beradi. Hozir men sizlarga palatalarni, больница ni qo'yib qo'yaman. Iltimos, blogerlar ha deb kelib, aktrisalarimiz ha deb kelib беспокоить qilavermanglar просто так. Dam olsin, лечение olsin, hamma yo'g'i bitib ketsin, keyin ko'rishib gaplashasizlar. Piar uchun yugurib borib video qilishda umuman, наверное, keragi yo'q. Bo'ldi, to'xtatinglar. Davolat, hech kim yo'q, qaramaydi ikkalasini. И yana bir ichki ishlar xodimlariga judayam katta minnatdorchilik. Kelib klinikani yopib, hamma yoqda nazoratga olib, Sog'liqni saqlash vazirligi, hamma yoq aralashib, hozir katta tekshiruv ketyapti. Hamma "Закон yo'q, unaqa yo'q, bunaqa yo'q" deydiyu, yo'q, hamma yo'q по закону, Xudoga shukur, hammasi joy joyida, hammasi tekshiruvda. Doktor, Xudo xohlasa, jinoiy javobgarlikka tortiladi. Короче, Ko'kosh yaxshi qo'llarda, duo qilib tursanglar, yaqinda oyoqqa turib ketib, o'zi hammasini aytib beradi. Postlarni ko'ryapsizlarmi? Medsestralar, история mana shunaqa registratsiyalar bilan o'tiladi. Har bitta narsa yonida papka bilan ochiladi. Shuning uchun tanlayotganinglarda albatta e'tibor beringlar, qayerga boryapsizlar, nima qilyapsizlar. Vrach yomon deyish oson, lekin vrach yomon deyishdan oldin. Sizlar bitta odamni hammani yomon deyishinglar kerak emas. Shunaqa xizmat ko'rsatgan insonlar bor, mana ko'ringlar hammanglar. Odamlar manaqa частный klinikalarga ishonib, o'zinglarni sog'lig'inglarga zarar keltirmanglar. O'zimizni государственный, O'zbekistonni государственный klinikalari bor, o'sha joylarda davolaninglar, o'sha joylarda operatsiyalaringlarni qildiringlar. Bizda zo'r zo'r vrachlar bor. Necha kundan beri aytaman, bu qassobxonani. Men именно shu klinikani aytdim, qassobxona yo boshqa hamma doktorlar degan joyim yo'q. Qassobxona deb именно shu klinikani aytdim. Mana, прекрасный professorlarni qo'liga topshirdik ko'koshni. Xudo xohlasa, oyoqqa turib ketib, go'zallikda sizlarga aloqaga chiqadi. Allohga ming qatla shukur, шум ko'tarilib, Halima opani holi tushmadi shu ko'koshga, ko'koshni boshiga. Вовремя шум ko'tarib, mana joylashtirib, xudo xohlasa, bugundan лечения lar boshlanyapti. Duo qilib turinglar, professorlarimizga ham duo qilib turinglar, ichki ishlarga ham duo qilib turinglar. Shuncha harakat qilishib, joylashtirib qo'yishdi. Ko'rsataman, bular aynan borib ko'rib, ikkita professor mana olib kelindi. Hozir mana shu yerda bemalol aytishingiz mumkin, Munisa o'zini kontrolida и ortopediya akani kontrolida. Halima opani situatsiyasida ham Yulduz opa, qolganlar, hamma atrofini окружать qilayotganlar шумиха ko'tarib, voyda deb janjal qilishib yuborganda, может быть, endi может, qutqarib qolish ilojisi bo'lardi. Mana, xudo xohlasa, bugundan лечение boshlayapti. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Katta rahmat reaksiyalar uchun. Hammamiz sog' bo'laylik, ehtiyot qilaylik o'zimizni. Men sizlarni juda ham qattiq sevaman.